Ustozimiz Hoji akaga bitta chiroyli qarsak bo'lsin, katta rahmat. Shu odamni yoshlarini bersin hammamizga, shu odamlarni bir omadlarini bersin. Shunday yoshlarda ham endi xalqni nazarida trendda turib duo qilib turibdi hammamizni. Ustoz katta rahmat. Ikkinchi masala, bugun elimiz, xalqimiz tinch, Xudoga shukr, mamlakatimiz tinch. Ma'lum ma'noda dunyo tinch, Osiyo mamlakatlari tinch. Shuning uchun yaxshi to'ylar bo'lyapti. Shu to'ylarda eng ajoyib chiroylilardan biri Usmonboyda xonadonda bo'lyapti. O'sha odamdan Usmonboy blogerga ko'rining, blogerga. Mana shu yigit sog'i salomat bo'lsin, uzoq umr ko'rsin, shu qilgan xayr ehsonlarini yaratgan o'z dargohida qabul qilsin. Bitta qarsak bo'lsin mana shu odamga. Rahmat. Bizni taklif qilganligi uchun katta rahmat. Hammamizga mana shunday chiroyli ko'pkari to'ylar nasib etsin. Butun dunyo tinch bo'lsin, mamlakatimiz tinch bo'lsin. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Hammangizga katta rahmat. Bizni tanishtirib, ulug'lashtirganligi uchun mana shu Abdug'ani aka ustoz sizga katta rahmat. Qolganini siz davom ettirasiz. Bahodir aka yangi qo'shiqlar bilan shu elda, shu yurtda siz nomidan kuylaysiz. Butun shu elimizni muxlislari qalbiga yetib boradigan chiroyli qo'shiqlar kutib qolamiz sizdan. Doimo sog' bo'ling. Oy opa singillarimizga aytgan qo'shiq juda ma'qul keldi. Biz chiroyli qo'shiq yaratibsiz ilohim. Mana shunday qo'shiqlar ko'paysin ilohim. Hamisha ulug' yoshlarda ham ilohim mana shunday xalqimiz nazarida qoldirmang ilohim, ilohim, ilohim. Hammamizni Alloh qoldirmasin ilohim. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Bitta qarsak Bahodir akamga. Bitta chiroyli qarsaklar, martabangiz baland bo'lsin. Solimlarni bering. Mana mana solim akajon. Yangamga borasiz. Ha, o'g'limizga berib. Qarsak beringlar, qarsak, san'atkorga faqat qarsak kerak. To'ydan solim, birinchi solim Bahodir aka Mo'minovga. Omon bo'ling akajon. Hammamizga mana shunaqa ko'pkari to'ylar nasib qilsin. Abdug'ani aka, meni ham nevaralarim bor, Xudoga shukr. Hammani nevaralari bor, hammani farzandlari bor. Hamma ko'pkari to'ylar qilyapti. Har doim niyat qilib yuribman, men ko'pkari to'y qilmaganman. Qilaman, o'zingiz boshida turasiz. Mana shu insonlar hammangiz borasiz, Xudo xolasa. Xudo xolasa, Alloh nasib qilgan kuni Bahodir akam ham mana to'ylarda ko'p ko'pkari to'ylarimizda xizmat qilib beryaptilar. Niyat qildilar, men ham ko'pkari qilay deb Allohning niyatlariga yetkazsin. Xudo xolasa Baxmalga katta ko'pkariga Bahodir akam xizmatlariga ham borish nasib ro'z aylasin. Omon bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Yo'llar rohatini ko'ring ilohim. Bahodir aka, sog' bo'ling. Shunga qarab berganlik bo'lardi. Ancha yaqinda raqib. Salomatlik. Hali polvonlar ko'pkarimizni boshlaymiz. Naloy marramiz. Gilam 200 ming so'mdan ko'pkarimizni boshlaymiz. Gilam 200 ming so'm naloy marramiz. Qani polvonlar o'ynab ko'rib chopinglar. Ana gilam 200 ming so'm kelyapti shiddat bilan. Ana mahkam bo'ling naloy marramiz. Ana mahkam. Doston, mahkam bu. Olib kel o'sha yoqqa. Uzoq polvon nabirasi Rustam polvon, Doston polvon Azizlar Nurul marramizga Doston polvon yetkazdi. Gilam 200 ming so'm Doston polvon. Doston polvon Azizlar Nurul marramizga yetkazdi. Abdurrazak aka Abjabborovni tumor nomzodlari bilan Doston polvon Nurul marramizga tashladi. Lenindan uzoq polvon nabirasi Rustam polvon o'g'li Doston polvon. Doston polvon Nurul marramizga tashladi. Polvonlar o'rtadagi otvozlar hammalari yaqin chartoqqa. Assalomu alaykum. Hurmatli otvozlar, hurmatli polvonlar, hurmatli uloq ko'pkari ishqibozlari. Mana bugun aziz do'stlar, madanlarga boy, butun respublikamiz iqtisodiga katta hissa qo'shib kelayotgan bag'rikeng G'alral tumanining Kashshof qishlog'ida o'ngan o'sgan piri badavlat oila sohiblari Asadov Alloh rahmatiga olsin, Hamid bobomizning farzandlarini quvonch kuniga xush kelibsizlar. Bugun aziz do'stlar, Zohid aka, Davron akalar bosh bo'lib, ukalari Usmonjon, Shirindan Shakar farzandlari Umarjon bilan Islomjonlarning husnat va xatna to'ylari bilan kecha bugun elimizga katta to'y berdi. Ko'pkari berish maqsadida mana shu Kivulloh maydoniga ko'p to'ylarga kelgan mana shu maydonni tanladi. Mana taklif qilingan do'stlarimizning nasib qilgani yetib keldi. Shukur yurtda to'ylar ko'p. Mana Jomboyda ham, Bulung'urda ham, Jizzaxda ham hamma joyda to'ylar bo'lyapti. Lekin o'zimizga yarasha mana polvonlarimiz, otbozlarimiz yetarli, tomoshabinlarimiz yetarli. Ruxsat bergaysizlar, mana shu to'yimizni boshlasak, biz polvon otbozlarimizdan iltimos qilamiz. O'ynab kulib xursandchilik bilan chopasizlar. Yiqilmasdan, surinmasdan Alloh omadlaringni bersin otbozlarni ham, polvonlarni ham. Mana Duvonbegilar tanladik. Pastki marramizga Yusuf akamiz Duvonbegilik qiladi yuqoriga. G'ulomjon, G'ulom polvon yuqori marramizga Duvonbegilik qiladi. Xudo xolasa ularning ko'rsatmalari bilan Duvonbegini gapi gap bo'ladi. Men faqat Duvonbegi bilan ishlayman polvonlar. O'zimni o'zim pol ochmayman. Nazorat qilib turamiz biz ham. Mana shu yerda chartoqlar hammamiz. Halol mehnat bo'lgandan keyin halollab olasizlar. To'y sohibi Usmonjon bilasizlar, mana tez yordamda haydovchilik kasbini ham qiladi. Qolaversa mana shu tijorat do'koni bor. O'sha halol mehnat bilan, tijorat bilan bugun niyat qilgan. Bu otboz ham emas, polvon ham emas bu yigit. Niyat qilgan. Mana sinfdoshlar orasida 90-yilgi sinfdoshlar orasida birinchi bo'lib ko'pkari to'yni boshlab berdi. Niyat qilamiz, Xudo xolasa mana sinfdoshlar yiliga Xudo xolasa mana shu ko'pkarlar berish nasib ro'za aylasin. Bugungi to'yimiz fayzi barakotli bo'lsin. Siz mehmonlar nomidan bugungi to'yimiz sababchilari bo'lgan nabiralarimizga, Umarjon bilan Islomjonlarga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Ilohim Alloh umrlarini uzoq qilsin. Kelajakda o'qib, yurt koriga yaraydigan ulug' insonlar qatorida bo'lsin. Toki bu elda, bu yurtda juda ham ko'p ulug' insonlar ko'p. Shulardan biri aziz do'stlar Alijon Shayx. Mana shu Alijon Shayx ham G'alaba elining farzandi. Mana shunday qori, solih farzandlarimiz ko'paysin ilohim. Ilohim biz g'allalarga quvonchli kunlarga kelaylik. Xudo xolasa hali to'ylarimiz oldinda, mavsum oldinda ilohim hammamizni go'zal to'ylarga yetkazsin. Endi o'tganlarni eslab, mana Eshon bobomiz ibodatda ekan, bir qo'ldan kelgancha biz tilovat qilamiz. Keyin ko'pkarimizni boshlaymiz. Eshon bobom kelsa o'zlari keyin yana duo qilib qo'yaveradilar. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrohmanirrohim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam neşrah leke sadrak ve vadana anke vizrak. Ellezî enqada zahrak ve refâna leke zikrak. Fe inne me'al usri yusra. İnne me'al usri yusra. Fe izâ faragte fansab ve ilâ rabbike fargab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. O'qigan tilovatimiz ikki oramiz sarvari Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning pokiza ruhbaiga, u kishining ahli baytlariga, sahobai shahriyorlar, aziz abiyolar, anbiyolar, barchamizda umidvor mana shu duoga ko'z qo'ytirgan barchamiz umidvor arvohlarning ruhoniyatlariga, ustoz chavandozlar, ustoz polvonlar, ustoz otbozlarni ruhoniyatiga, mana shu biz bilgan bilmagan tevaragimizdagi g'arib g'urobat yor do'st birodarlarimizga, xususan to'y sohibi ehson sohiblaridan o'tib ketgan mana otalari Hamid otamiz, Marziya onamizning ruhoniyatlariga bag'ishladik. Barcha umidvor arvohlarga bag'ishlab, oxiratlarini obod aylab, jonlarini shohista jannat qilsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Allohumma maghfir val validayyi val ustozi val jami'il mu'minat val mu'minat val muslimina val muslimat bi rahmatika ya arhamar rohimin. O'ynab kulib xursandchilik bilan chopasizlar, takani tashlaymiz polvonlar. Endi har gal ko'pkarda qon qaydaydi, faqat o'ramaysiz, boylamaysiz, hech qanday moslama ishlatmay taqimda chopasizlar. Chada turinglar polvonlar, marradan kelmanglar. G'ulom aka, nazoratni mahkam ushlaysiz. Halol pokiza to'y o'tkazamiz inshaalloh. O'ramaysiz, bog'lamaysiz. O'rtachasini ber, o'rtachasini katta. Gilam 200 ming so'm. Uzkids.net. Ana polvonlar harakat qilamiz. Ana polvonlar harakat qilamiz. Xizmat qilmas sinfdoshlar ayniqsa. Qani qani polvon mahkam bo'ling. Qani mahkam. Birinchi marra Oqsarga 200 ming so'm. Qani polvon mahkam bo'ling. Qani polvonlar harakat qilamiz. Yuqori marramiz. Oqsarga 200 ming so'm ota-bola chopgan Oqsarga. Hasan polvon chek bilan kelyapti aziz. Hasan polvon Moskva kolxozchisi E'zoz akamizning aziz Erkatoy nomzodlari bilan mashhur Erkatoy bilan Hasan polvon yuqori keldi. Ana birinchi marramizga qo'ysa qani mahkam. Ana mahkam halollar polvon. Omad o'zi bersin. Omad o'zi bersin. Hasan polvon aziz do'stlar, E'zoz akamiz Erkatoy bilan sizlar Moskva kolxozi bilan tashladi Hasan polvon. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Yuqori marramizga Jizzax yengilsa aziz do'stlar, Oybek hoji akamizni. Zarbzaloq bilan aziz do'stlar. Zarbzaloq bilan Farhod polvonning keyingi o'g'illaridan Otabek polvon aziz do'stlar, Otabek polvon. Zarbzaloq bilan G'ayrat akamizning Okean nomzodlari bilan. Zarbzaldan Otabek bo'ldi aziz do'stlar. Zarbzaldan G'ayrat akamizning Okean nomzodlari bilan Yaxshibek polvon nevarasi aziz do'stlar, Farhod polvonning keyingi o'g'illaridan Ruslan polvon ukasi Otabek polvon aziz do'stlar, Otabek polvon Oqsarga 200 ming so'mga tashladi, omadini bersin. Aytish Qo'chqor 200 mingdan ko'pkarimizning ikkinchi marrasidan beradi. Qani polvon mahkam bo'ling. Ana polvon mahkam bo'lasiz. Ana mahkam, mahkam, mahkam polvon oxirigacha. Qani Alloh quvvat bersin polvon. Ana oxirigacha mahkam bo'ling. Qo'chqor 200 ming so'm. Qani mahkam bo'ling polvon. Bitta kolonka dadam Yetkazdi, yetkazdi. Omadini bersin. bitta kolonka dadam o'ziga qaratib berish kerak. Navbatdagi uchinchi marra solimini e'lon qilamiz. Polvonlar borish 500 ming, qaytish 500 ming. 90-yil yigitlari Usmonjonni sinfdosh do'stlari sizlar. 4 million hozircha solim bergan, toydan tashqari 4 millionni bo'lyapmiz aziz do'stlar. 500 ming borasiz, 500 ming qaytasiz. Cho'lloqdan aziz do'stlar Hamid akamizning tankasi bilan Jahon polvon qalala 16 razyezdi polvoni Jahon polvon aziz do'stlar pastki marramga tashlar gilam 200 ming so'mga. Jahon polvon 16 razyezd Cho'lloqdan Qayerga qo'yib bersak bo'ladi? Hamid akamizning tanka nomzodlari bilan Anvar polvon nevarasi Salohiddin polvon Qashqabuloqning polvoni aziz do'stlar. Salohiddin polvon. Jonboydan olib Amerikalik aziz do'stlar tilla qushi bilan Jonboydan Odil bobomizning o'g'li Orifjonning Orif Amerikaning aziz tilla qush nomzodlari bilan tashladi omon bo'lsin. Salohiddin polvon, Anvar polvon nevaralaridan. Qani polvonlar 3-marra 500 ming borasiz, 500 ming qaytasiz. 90-yil yigitlari. Aziz do'stlar, bu boshlanishi 90-yillarda juda ko'p salonlari bor. Uloq mobaynida aytaveramiz. Qo'yasiz. Murod polvon maydon egalaridan Murod polvon aziz do'stlar, yana Moskva kolxozi E'zoz akamizning otlari bilan. E'zoz akamizni Oskar nomli otlari bilan tashladi aziz do'stlar. Murod polvon maydon egalaridan. Ana polvonlar harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Murod polvon qani keldi. Ana maydon markazidan keldi. Qani halollang polvon. Omadingizni bersin. Shavkat polvon aziz do'stlar, mashhur polvonlarimizdan Shavkat polvon. Shavkat polvon yuqori marramizga 0.5 million so'mga. Chayonlidan Abdu akamiz otlari bilan. Chayonlidan Abdu akamiz otlari bilan Shavkat polvon yuqori marramizga 3-marramiz yuqorisiga keldi. 4-marra chopilyapti polvonlar. Borasiz gilam 200, qaychi yana sarka 200 ming so'mdan. 4-marra. Borasiz gilam 200, qaytasiz sarka 200 ming so'm bilan aziz do'stlar. Ko'pkarimizning 4-marrasi davom etyapti, 4-marra. Shavkat polvon aziz do'stlar Shayannidan Abdurasul aka Abjabborovning Sulton nomli otlari bilan tashladi aziz do'stlar Shavkat polvon. Abdurasul aka Abjabborovning Sultonida. Ana polvonlar. Gilam 200 borish, qaytish. Sarga 200 ming so'm. Xudo xolasa aziz do'stlar, mana 28 dekabr kuniga Kashshof qishlog'ida Abdurahmonov Umurboy hoji bobomizning aziz do'stlar katta ko'pkarisiga barcha yurtdoshlarimizni taklif qilyapti. Xudo xolasa aziz do'stlar, mana hoji bobomni e'lon qilamiz, qolganlarni ham. Hoji bobomniki 28 dekabr kuni ekan, yangi yil arafasida. Abdurahmonov Umurboy hoji bobomizning ko'pkarisi mana shu maydonda bo'lar ekan. Bayramga sovg'a bo'ladi inshaalloh. Hoji bobo niyatlaringizga yeting. Ana polvonlar harakat qilamiz. Yana solimlar kelyapti. Zohid akaning kollektividan bitta gilam kelyapti. Abdurazzoq hoji akaning o'g'li Kamoliddin akadan bir gilam keldi. Rahmat solim berganlarga. Ana polvonlar harakat qilamiz. Polvonlar. Hop, hop. Bo'ldi. Tuyoqlari tosh kesar, qo'shqanot. Sheroz polvon. Sheroz polvon pastki marramizga Jizzaxdan Siroj Taxtachi akamizning Qoraqosh nomzodlari bilan Sheroz polvon keldi yuqori marramiz. Sarka 200 ming so'm yuqori marramizga qarab keldi. Qani polvon, qani mahkam oxirigacha. Bo'ldi, takalmashtirib olamiz. Shavkat polvon yana aziz do'stlar, omadini bersin. Sariyuzdan Ulug'bek polvon o'g'li Sheroz polvon, Hofiz Sheroziy, agar on turki Sheroziy. Abdumurod aka Abdujabbor do'stlari bilan. Ashqabuloqlik polvoni, mashhur polvonimiz, yurtimizning mashhur polvoni Shavkat polvon. Ana do'stlar, navbatdagi 6-marta solimlarni e'lon qilamiz. Borasiz gilam 200 ming so'm, qaytashi gilam 200 ming so'm ko'pkarimiz davom etadi. Bobur Shohdan taka tushdi. O'zimizni Bobur Shohdan. Hop, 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 juda qilamiz. Mana yondagi mikrofonni ochish ekan. Qani, qani polvonlar, harakat qilamiz. Ana polvonlar, harakat qilamiz. Borasiz gilam 200, haydasiz gilam 200 ming so'm. Ko'pkarimizning 6-marrasi yangi takalar bilan chopilyapti. Yangi takalar bilan. Bering, bering, o'g'lim. Aziz do'stlar, bilan solimlar kelishdi, davom etyapti. Biz solimlarni o'qiramiz. Barcha solim bergan do'stlarimizga minnatdorchilik bildiramiz aziz do'stlar. Usmon Jiyan ishxonasidan bir toy kelgan, Abdurauf jo'rasidan bir toy kelgan, Quvondiq tog'lardan bir tona kelgan, Shodiyor tog'idan bir toy kelgan, Abdurauf magazinchi ukamizdan bir sarka kelgan, Davron ukalardan bir sarka kelgan, Zahiddan bir qo'chqor kelgan, Do'stmurod kuyovlardan bir qo'chqor kelgan, Navro'z tog'lardan bir toy, bir sarka kelgan, Muzaffar ukalardan bitta sarka kelgan, G'ayrat jiyanlardan bitta gilam, Shams akamizdan gilam kelgan aziz do'stlar, O'rozali akamizdan bir toy kelgan, Abdurashid akadan bir sarka kelgan, Xurshid akasidan bir sarka kelgan, G'ulom akalardan bir sarka kelgan, Umurzoq akalardan bir sarka kelgan, Husan Alimovdan azizlar bir sarka kelgan, Baxtiyor tog'lardan bir sarka kelgan, Shamshi Uzunbuloqdan bir gilam kelgan, Akbar akadan bir gilam kelgan, Rustam ukalardan bir sarka kelgan, Javlon tog'lardan bir sarka kelgan, Xudiyor qo'shnisidan 500 ming solim kelgan, Uchqun jizdidan bir gilam, Safar jizdidan bir gilam, Anvar bo'lalardan bir bolasi kelgan, Xonimqul Alimovdan bir gilam kelgan, Mirjalol ukamizdan bir gilam kelgan. Mirsaiddan bir gilam kelgan, Eshim tog'amizdan bir gilam 100 ming solim kelgan, Isomiddin pochchalardan 500 ming solim kelgan, Ahmad Tojiboyevdan 500 ming so'm, Usmon bo'lalardan bir gilam, Sunnat akamizdan 100 ming so'm, Ali akamizdan 100 ming so'm, Azamat tog'alardan 100 ming so'm, Amir Jiyandan, Chuvulloqdan Amir Jiyandan bir gilam kelgan, 90-yil yigitlardan bir toy, bir tona, Jonboy, Jumanboy, aziz do'stlar, Chuvulloqdan Jumanboy akamizdan kecha masjidda ko'pkari bergan Jumanboy tog'amizdan 400 ming solim kelgan, Jabbor polvondan bir gilam kelgan, magazinchidan bir sarka kelgan, Husniddin domlamizdan 400 ming solim kelgan, Ravshan uvasidan 200 ming solim kelgan. Hali keldi aziz do'stlar. Ginam 200 ming so'm. Qani mahkam polvon, qani mahkam, mahkam maydon markazidan bir go'zal reklama qilib keldi polvon. Halolingiz bo'lsin. Halolingiz bo'lsin. Halolingiz bo'lsin. Muhammad polvon adashmasak. Olti qishloqli polvon Muhammad polvon ikkinchi marta kelyapti. Muhammad polvon juda go'zal bir reklama qilib keldi. Oxun Boboyevdan aslida Begmatni Istanbul nomlari bilan. Istiqlol nomlari ekan. Aslida Begmatni Istiqlol nomlari bilan. Bering. Muhammad polvon olti qishloqning polvoni bir go'zal reklama qilib keldi aziz do'stlar. Omadini bersin. Borasiz. Gilam 200 borish, sarki 200 mingdan qaytamiz polvonlar. Ko'pkarimizning 7-marrasi davom etyapti, 7-marra. Qani polvonlar, harakat qilamiz. Hop, Ular taka kelgandan keyin qo'yamiz, xudo xohlasa. Gilam 200 borish. Hali polvonlar mahkam bo'ling. Hali polvon mahkam bo'ling. 7-marramiz yuqoriga shiddat bilan keladi polvonlarimiz. Qani mahkam, mahkam oxirigacha. Hali oxirigacha mahkam bo'ling. Sarki 200 ming so'm. Sarki 200 ming so'm aziz do'stlar, sarki 200 ming so'm. Omadini bersin. Salohiddin polvon, xo'p. Aziz do'stlar, bizga aziz do'stlar yana bir dua so'rayapti, ular hoji akalarimiz so'rayapti. Uzunbuloq qishlog'idan aziz do'stlar Rustam hoji akamizning o'g'li Rahimjonni bir duo qilamiz ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo mana shu Rustam hoji bobomizning o'g'li Rahimjonga sog'lik salomatlik bersin. Oilasiga go'zal farzandlar, o'g'il nevaralar bersin. Xudo xohlasa mana shu hoji bobomiz o'zlari bosh bo'lib Rahimjonni ham mana shunday go'zal to'ylarga, yaxshi kunlarga yetkazsin. To'ylarga, yashil kunlarga, quvonchli kunlarga kelish Alloh nasib ro'za aylasin. Sallallohu taolo xayri xalqi Muhammadin va alihi va ashabihi ajmain. Bi rahmatiga ya arhamar rohimin. Borishing aziz do'stlar, mana hoji bobomiz o'zlaridan borasiz 500 ming yaxlit pul, qaychi sarki 200 ming so'm. Sizlardan duo olgan Uzunbuloq qishlog'lari Rustam hoji bobomiz Rahimjonlar nomidan solib qo'yyapti. Salohiddin polvon, Alvon polvon yo'llaridan Salohiddin polvon aziz yana keldi. Omadini bersin. Sarki 200 ming so'm. Forishdan Qodir akamizning, Qodir rais akamizning erkatoy nomzodlari bilan Salohiddin polvon, Anvar polvon nabirasi. Salohiddin polvon keladi. Hasan polvon aziz do'stlar 7-marramiz bosiga Hasan polvon yana zabt etib kelyapti. Talon bilan kelyapti Hasan polvon. Hasan polvon. Saraylı'da, Jizzakh Saraylı'dan Bahram Hoji akamizning Rembo nomzodlari bilan Hasan polvon pastki marramizga kelib 200 ming so'mga tashladi. Saraylı'dan Bahram Hoji akamizning Rembo nomzodlari bilan qani Rustam hoji bobomizning solimiga, Rahimjonning solimlariga yarim million borasiz. Gilam 200 ming so'm qaytasiz. Qani polvonlar hozirgina duo olgan insonlarning solimi. Gilam yarim million borasiz, sarki 200 ming so'm qaytasiz. 8-marra bo'lyapti. Rustam tog' shu yerdasizmi? Ustiga ko'tarasiz, ustiga. Kelmayapti bu uloq, og'irlashyapti. Ham mana hoji bobom bosh bo'lib, yaxshi niyat bilan solimlar bilan kelib, hozir qo'yiladigan solimlar 500 ming, sarki 200 ming hoji bobomniki. Xudo xohlasa Rahimjonni to'ylarida mana shu maydonlarda chiroyli ko'pkarlar bersin, nasib ro'za aylasin. Amin. Allohu akbar. Keldi. Sarki 200 ming so'm yuqori marramiz. Qani mahkam, mahkam polvon. Sarki 200 ming so'm. Aman bo'lsin, sog' bo'lsin. Muhriddin polvon. Hoji bobomni solimiga tashladilar. 9-chi navbatdagi solimlar. Borasiz gilam 200, qaychi sarki 200 dan ko'pkarimiz davom etadi aziz do'stlar. Mashhur polvonlarimiz Obuzdan Dilshod polvon, Chayanidan Davron hoji akamiz Baron nomzodlarini Dilshod polvon tashladi aziz do'stlar. Obuzdan Dilshod polvon pastki marramizga, yuqori marramizga mashhur polvonlarimizdan. Muhriddin polvon aziz do'stlar. Husni polvon o'g'li aziz do'stlar, Muhriddin polvon. G'alirov Shohsuvor akamizning yangi O'skir nomzodlari ekan aziz do'stlar. Muhriddin polvon tagidagi ot. Shohsuvor akamizning O'skir nomli yangi otlari bilan Muhriddin polvon, Husni polvon o'g'li. Omadini bersin. Ro'yxatni davom ettiramiz. Paymardan Bahriddin akadan 1 gilam 50 ming. Narzoqul aka Abdusattorovdan 300 ming so'm. Ikrom qaynog'adan 100 dollar kelgan. Muhiddin pochchadan 100 ming so'm. Abduqayim hoji Uzunbuloqdan 1 gilam. Mavlud 100 ming so'm. Muqim aka Ismoilovdan 200 ming so'm. Pastki marramiz polvoni keldi aziz do'stlar. Gilam 200 ming so'm pastki marramiz polvoni, 9-marramiz polvoni. Shodmon polvon o'g'li Jasur polvon. Shodmon aka Parmonov o'g'li Jasur polvon aziz do'stlar, Jasur polvon. Qashqabuloqning polvoni, omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Omon bo'lsin. G'aldiroldan aziz do'stlar, Shahsor akamizning Qaramarjon nomzodlari bilan arqama ketin otlar tashladi Shahsor akamiz. Qara keldi yuqori marramizga. Keldi maydon markazidan, qara polvon, qara mahkam bo'ling. Maydon markazidan kelyapti aziz do'stlar, qara mahkam, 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 mahkam oxirigacha. Omon bo'lsin. Javosh mashhur Obid polvon aziz do'stlar. Obid polvon. Javoshning polvoni. Mashhur polvonimizdan Obid polvon aziz do'stlar, yuqori marrab 9-marramiz yuqorisiga Obid polvon keldi aziz do'stlar. Viloyat elektrosetidan Oybek aka Sultonovning otlari ekan aziz do'stlar. Viloyat elektroset Oybek akamizning otlari bilan Jaboshdan mashhur polvonlarimizdan Obid polvon, yurtimizning mashhur polvoni Obid polvon tashladi. Sarki 200 ming so'mga. Sarki 200 ming so'mga. Polvonlar 90-yilning yigitlarning solimlari davom etadi. 0,5 million borasiz, 0,5 million qaytasiz. 4 marra xudo xohlasa marralari bor. 90-yigitlar Usmonjonning sinfdoshlarining solimi. Yana aziz do'stlar sinfdoshlarniki, yana 90-yilning yigitlarniki. 500 ming borasiz, 500 ming qaytasiz. Omon bo'lsin sinfdoshlar. Qadrdon begivor yoshlikdan katta bo'lgan, xudo xohlasa hammasi ham yaxshi niyat arafasida. Xudo xohlasa ko'pkarlarni boshlaymiz deb mana Usmonjon boshlab berdi. Hammalarining yaxshi niyatlari bor. Allohim niyatlariga yetsin, 90-yigitlar omon bo'lsin. Qadrdon do'stlar omon bo'lsin. Solim qo'yganlarni o'qib eshittiramiz. Shayzoqov Sherzod aka Baxmal Tang'atardan 100 ming so'm, Abdusamad Melisa 200 ming so'm, Rustam Hoji bobo Xudo xohlasa yangi to'y qiladigan Hoji bobomizdan 1 gilam, Oxun qaynilaridan 100 ming so'm kelgan. Salom berganlaringizning hammalaringizga rahmat. Yaxshi kunlaringizda qaytarsin tadbirkor ukamiz. Azram. Mavlon ukamiz usta, yangi. Mashinalar hech qachon bunga bormasin, ko'chada qolsin bu. Yo'q, senga borsa bo'lmaydi u. 200 ming so'm solim qo'ydi. Rahmat uka. 1990-yil ukalarimizdan kelgan 1 million so'm solim kelgan. Rahmat ukalarga ham. 93 deyapman, ko'rmayapti berdi. Mustaqar boboning o'g'li Mavlondan sigar chekmay boryapti. Urug'. Ana chopinglar polvonlar. Borasiz 0,5 million, qaytasiz 0,5 million. Sinfdoshlar, 90-yildagi yigitlarning solimi. Usmonjonning do'stlari. Qadrdon do'stlarning solimlari, aziz do'stlar. Hali solimlari ko'p yigitlar. Omon bo'lsin 90-yildagi yigitlarim. Do'st bilan obod uying. Gar bo'lsa gul vayrona ham, do'st qadam qo'ymas esa vayronadir koshona ham. Intizor har uy dilovor, dil kisholar bazmg'a, gar qadam qo'ysa qabohat, yig'lag'ay ostona ham. Yaxshi do'stlar davrasida ochilursan har zamon, ko'rki marjon ishra topqay marvarid mardona ham. Sorma mendan ki diloro, do'st miyo jononamu, do'st mening qalbimdadir, jonimdadir jonona ham. Do'sti sodiq yo'q ekan deb o'rtanib kuyma valik, Mehring keng ochsang erkin, do'st bo'lar begona ham. Do'stlarimiz ko'paysin. Omon bo'lsin qadrdon. Sinfdoshlar omon bo'lsin. Usmonjonni sinfdoshlari omon bo'lsin. 0,5 million borish, 0,5 million qaytish. Obid polvon, Jaboshlik polvon, mashhur polvonimiz aziz. Oybek aka, Ilikdan Seyit Oybek akamizning otlari bilan aziz do'stlar yuqori marramizga mashhur polvonlarimizdan Obid polvon tashladi. Sarki 200 ming so'mga Obid polvon, Ilikda Jizzax, Ilikdan Seyit Oybek akamizning otlari bilan. Omadlarini bersin. Ana polvonlar harakat qilamiz. Ko'pkarimiz davom etyapti. Ko'pkarimiz davom etyapti. Qani 10-marramiz, qani polvonlar mahkam bo'linglar. Qani. 0,5 million borish, 0,5 million qaytish. Aziz do'stlar, ko'pkarimizning 10-marrasi davom etyapti. Qani 90-yillik yigitlarning qani solimiga qani mahkam bo'ling polvon. Doston polvon pastki marramizga Mamadyor bobomizning o'g'li Mirzohidning super mashhur shuperi bilan tashladi. Qani keldi yuqoriga. Qani 0,5 million so'm, qani polvon mahkam bu. Qani mahkam, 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 mahkam. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Erkin polvon, yurtimizning mashhur polvoni Jamol Domlao'g'li Erkin polvon 0,5 million so'mga aziz do'stlar yuqori marramizga tashladi. Zokir Qassob akamizning Butsival namlatlari bilan, Zokir Qassobning Butsival namlatlari bilan Erkin polvon tashladi. 11-marrani e'lon qilamiz. Gilam 200 borish, yana sarki 200 dan qara Usmonjon Hasanov ko'pkarisi davom etadi. Chulloq maydonida, ana mashhur maydonda Erkin polvon aziz do'stlar Erkin Zokir akamizni Zokir qassobi bu sival nomzodlari bilan tashladi, omadini bersin. Aziz do'stlar, aziz do'stlar, Chuvurloqdan Asamuddin akamiz G'ulomjonni bir duo qilamiz ekan, mana 300 ming solim berib to'yimizga faz kiritdilar. Lahim qilgan ehsonlar Allohga, Allohning dargohida qabul bo'lib, duolarimiz ijobat bo'lsin. Yaratgandan so'rab qolamiz. Allohim shirindan shakar, solih soliha farzandlar bersin. Xudo xohlasa mana shu insonlar to'yda yana mana shu maydonlarda Asamuddin akamizni, G'ulomjonni to'ylarda, ko'pkarlarda uchrashish Alloh nasib ro'z aylasin. Hamma vaqt tilaklarimiz ijobat bo'lsin. Amin. Allohu akbar. 300 ming solim berdilar. Xudo xohlasa qo'yamiz bu solimlarni ham. Do'stlar, taka ko'tarilgan yuqori marramizga. Taka ko'tarilgan. Qani mahkam polvon, qani mahkam bo'ling polvon. Shiddat bilan kelib yuqori marramizga sarki 200 ming so'mga. Qani polvonlar mahkam bo'lamiz. Qani mahkam polvon, mahkam bo'ling. Qani. Qani mahkam bo'ling polvon, mahkam. Otabek polvon. Qani polvonlar, biz 12 marrani e'lon qilamiz, kelgandan keyin takani almashtirib olamiz. Pastki marramizga yana Og'abek polvon, azizlar, Og'abek polvon, mashhur polvonlarimiz Og'abek polvon. Dadalari Aslin akamizni tumor nomzodlari bilan tashlayapti azizlar. Dadalari Aslin akamizning tumori bilan Og'abek polvon pastki marramizga gilam 200 ming so'mga. Yuqori marramizga azizlar, Yashil polvon nevaralaridan yana bir polvonimiz Otabek polvon, Farhod polvon o'g'li. Otabek polvon yana keldi azizlar, Otabek polvon. G'ayrat akamiz, G'ayrat aka fermer nomzodlari bilan ikkinchi marta tashlayapti do'stlar. Dengiz nomzodlari ekan, G'ayrat aka fermerning dengiz nomzodlari bilan Otabek polvon, Farhod polvon o'g'li, Ruslan polvon ukasi. Omadini bersin. Aziz demaydi, aziz demaydi, mehmonlar kutyapti. Otabekjon, aziz ham harakat qilsin. Gilam 200 borish, gilam 200 qaytish, polvonlar 12 marra kelgandan keyin takan almashtiramiz. Hali harakat qilamiz polvonlar. Ko'pkarimizning 12 marrasi davom etyapti. Qani chopinglar polvonlar. Ana polvonlar harakat qilamiz, ko'pkarimiz avjiga chiqyapti. Gilam 200 borish, gilam 200 qaytish. Shobang polvon. Shobang polvon. Harakat qilamiz. Qani mahkam polvon, qani mahkam bo'ling. Kelyapti. Taka yerda, taka yerda chopilyapti yuqoriga qarab. Kelgandan keyin takani almashtiramiz, yengillashtiramiz, o'rta takani beramiz. Hali polvon harakat qilamiz, ko'pkarimiz davom etyapti. O'n ikkinchi marramiz gilam 200 borish, gilam 200 mana katta-katta gilamlar, xudo xolasa. Yaxshilikka ishlatinglar. Namirlar katta bo'lsin gilamlarimiz ustida. Choping polvon. Ana chopinglar polvonlar, 12 marramiz davom etadi, 12 marra. 12 marramiz davom etyapti polvon. Kelgandan keyin taka almashadi. Ana polvonlar, qani mahkam bo'ling, Alloh quvvat bersin. Bismillah, tavakkaltu alalloh. La havla la quvvata illa billah deb choping polvon, Allohning o'zi quvvat bersin. Hech qanaqa pir, hech qanaqa ruhdan madad so'ramang. Faqat Allohning o'zidan so'rang, Xudo bersa bo'ladi hammasi. Omadam Allohdan. Muhriddin polvon yana pastki marramizga alamidan Olim akamizning, Olim polvonning, Olim hoji akamizning ko'k shayon nomlari keldi yuqori. Qani qani mahkam, mahkam, mahkam. Taka almashadi chopmanglar yigitlar. Olim hoji akamizning ko'k shayon nomlaridan alamini oti bilan aziz do'stlar, Muhriddin polvon aziz do'stlar gilam 200 ming so'mga pastki marramiga tashladi. Ana taka almashadi. Gilam 200 ming so'm. Olim hoji akam zotlari bilan, Shayanni Olim hoji akam zotlari bilan tashladi yuqori marramizga. Borish Narvondan Shavkat polvon yuqori marramizga keldi aziz do'stlar. Shavkat polvon. Olti qishloqdan Baxtiyor akamizni, Baxtiyor aka Jo'rayevning aziz do'stlari bilan. Barakasiz olti qishloqdan Baxtiyor aka Jo'rayevning baraka nomlari bilan Shavkat polvon, Forishli polvon aziz do'stlar. Forish Aman bo'lsin, Muhammad polvonning dadalari Baxtiyor akamiz do'stlari bilan tashladi, aman bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Gilam 200 ming so'm. Qishloqdan samsa yeb ketasizlar, Shavkatjon. Omadlarini bersin. Bizlar doimo muxlis bo'lgan mana shu aka-uka beklarga kiring. Qani polvonlar taka almashdimi? Yo'q, almashgan yo'q. Olib kelinglar, yig'ishtirib olinglar. Navbatdagi solimni e'lon qilamiz aziz do'stlar. 13-marra. Gilam 200 borish, sarki 200 qaytish. Ko'plarimizning aziz do'stlar 13-marrasi davom etadi. 13-marra. Ana polvon o'ynab kirib choping. Yigitlar takani ehtiyot qilinglar. 90-yil yigitlari. Takani ehtiyot qilasizlar, bir oxirigacha yetkazishimiz kerak. Solim berganlarni o'qib eshittiramiz. Jobosh Xo'ja polvon harakat qiling, muxlislaringiz so'rayapti. Uzunbuloq Allamberdi akadan 200 ming so'm. Profilaktika inspektori Farhad akadan 100 ming so'm. Jahongir Ibragimovdan 100 ming so'm. Bolbek Furachidan 200 ming so'm. Jamol Sattarovdan 200 ming so'm. Aziz do'stlar, mana takamiz yetib keldi. 13-marramizga ham Shayonli Abdurazzoq Abdujabborovning otlari bilan Hasan polvon yana keldi aziz do'stlar. Qirqishloq Hasan polvon. Omad. Tumorida aziz do'stlar, Abdurazzoq Abdujabborovning tumori bilan. Bozorboy akam zotlari ekan. Bozorboy qassobni braslet nomli otlari bilan Hasan polvon esa yuqoriga, yuqoriga. Sarki 200 ming so'm. Sarkan cheki bilan mana pulni oling. Hasan polvon. Ana navbatdagi solim. Sarki 200 mingdan borasiz, gilam 200 mingdan qaytasiz. Shaxmat qilingan marraga chopasdan 14-marraga. 14-marra va pastki marramiz polvoni keldi aziz do'stlar. Pas Musabek polvon, pastki marra Kashshafti polvon aziz do'stlar. Musabek polvon. Abdumalik aka, ichki ishlar xodimi Abdumalik akamizning lezva nomzodlari bilan Abdumalik militsiyaning lezvasi bilan Musabek polvon. Alishmasman dunyoni. Ming bitta zibodan afzal har so'zi, devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysang agar shoir deganni, she'rlarning tog'ning tog'iga 100 mingta Majnun ham nima bo'libdi, arzimas sochining bitta og'iga. Onajonlarimiz umrlari uzoq bo'lsin, o'tganlar Alloh rahmatiga olsin. Keldi. Chiroyli keldi aziz do'stlar. Navbatdagi solimni e'lon qilamiz. 16 15-marra. Borasi gilam 200, qaychi sarga 200 dan ko'pkarimiz davom etadi. Yuqori keldingizmi? Toshkentdan Almat. Almat. Toshkentdan Almat polvon aziz do'stlar. Begavatdan Siroj quruvchining o'g'li Muhammadjonning Sibiryak nomzodlari bilan Toshkent Almat polvon. Krasnogorsk aziz do'stlar, Krasnogorsk, Toshkent Krasnogorsk, Qizil Tog'da, Qizil Tog'dan aziz do'stlar, Almat polvon. Begavot Siroj akamizning o'g'illari Muhammadjonning otlari bilan tashladi. Qani polvonlar, hushyor bo'ling. Bobur Shoh mahkam bu. Sarki 200 ming so'mga Obid polvon aziz do'stlar, mashhur polvonimiz Obid polvon. Obid polvon. Sarki 200 ming so'm berasiz. Viloyat elektrosat Oybek akamizotlarimi? Oybek akamizotlarimi? Gilam 200 borish. Ayji Sarki 200 bilan ko'pkarimiz davom etadi azizlar. Ko'pkarimiz davom etadi. Obid polvon yuqori marramizga, viloyat pastki marramizga, viloyat elektroset Oybek akamizotlar bilan tashlab yuqori marramizga do'stlar mehmonlarimiz. Toshkent, Krasnogorsk, Qizil Tog' polvoni Almat polvon. Begavatdan aziz do'stlar Siroj aka quruvchining farzandlarini oti bilan tashladi. Ana navbatdagi solim. Chopinglar, polvonlar. Gilam 200 borasiz, aytasiz, sarki 200 ming so'm. 15-marramiz davom etyapti, 15-marra. Mana choping polvon. Hayrat qilay Abdumusa, muxlislar so'rayapti Abdumusa, Musabek polvon. Solim qo'yganlarni e'lon qilamiz. Qahhor Jiyan Avliya 100 ming so'm. Viloyat Ichki ishlar boshqarmasidan Yusuf Melsadan 200 ming so'm. Suvonqul aka Abdusattorovdan 300 ming so'm. Sanjar Hoji Chuvulloqdan 200 ming so'm solim keldi. Solim qo'yganlarga rahmat. Usmonjon yaxshi kunlaringizga qaytarsin. Ilohim to'ylar yaxshi kunlar bardavom bo'lsin. Usmonjon niyatlariga yetsin, halol mehnat egasi. Xalqimiz sog'lig'ini saqlashda mehnat qilib kelyapti. Tijorat do'konlari bor. Ilohim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin Usmonjon. O'zbekka o'xshatish topmoq muammo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi. Ana mahkam. Ana mahkam bo'ling. Mahkam bo'ling, shiddat bilan maydon markazidan keladi 15-marramiz yuqorisiga. Ana polvon mahkam. Doston polvon. Doston polvon omon bo'lsin. Uzoq polvon nabirasi mashhur polvonimiz Doston polvon, Rustam akamiz o'g'illari. Elektrosiyada aziz Oybek Mirojevning aziz do'stlar. Chayanidan Abdurrahmon aka, Abdujabborni Taysinimni Allohlar bilan aziz do'stlar. Abdujabbor aka. Chalgashtirmada bizni. Chalkashtirma do'stlar, Doston polvon Chayanidan Abdumurod aka Abdujabborovning otlari bilan tashladi. Tayson nomli otlari Doston polvon, pastki marramiz polvoni ham keldi. Labzar Oqbuloqdan G'ayrat aka fermerning Shamol nomli otlari bilan. Zabzar 11-sovxozdan Temir polvon do'stlar, Temir polvon. Aman bo'lsin, Ruslan polvon shogird ekan, Temir polvon. Zabzar 15 polvon tashladi. Ana 16-marramiz. Gilam 200 dan bolasi, yana sarga 200 dan qaytasiz polvonlar. Ko'pkarimiz davom etyapti. Ko'pkarimiz davom etyapti polvonlar. Borasiz. Gilam 200, qaytasiz sarga 200. Choping polvon. Hop hop. Katmanchidan Rahim Qassobning otlari bilan Erkin polvon o'zida pastki marramga tashladi. Mashhur boyka bilan. Omadlarini bersin. Qani keldi yuqoriga. Keldi yuqori, qani mahkam, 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 mahkam. Gilamni topib ketdi. Sarki 200 ming so'mga kelyapti. Qani polvon 16. 17-marra chopamiz, keyin takan almashtiramiz aziz do'stlar. Muhammad polvon omon bo'lsin, olqishlar polvon 4-marta keldi. Azamjon Asliddinning Erkatoy nomzodlari bilan Muhammad polvon aziz do'stlar 16-marra yuqoriga tashladi. Azamjon Asliddinning Erkatoy nomzodlari bilan Sarki 200 ming so'mga Muhammad polvon 4-marta marra qilyapti. Ana chopinglar polvonlar. Harakat qilamiz. Aslida aka Abdujabbor otlari bilan Muhammadjon polvon aziz do'stlar yuqori marramizga Erkatoy nomli otlari bilan tashladi, omadini bersin. 17 kelgandan keyin takan almashtiramiz. Solimlarni ko'taramiz. Kelgandan keyin takan almashtirib solimlarni ko'taramiz. Borasiz, borgan polvonimiz sarki 200 oladi, qaytgan polvonimiz gilam 200 oladi. Shahmat qilingan marra polvonlar. Gilam borgan polvonimiz sarki 200 ming so'm oladi, qaytgan polvonimiz gilam 200 ming so'm. Kelgandan keyin takan almashtiramiz. Ana birday harakat qilaverasizlar. Gilamlarimiz ham sarkadan kam emas. Ana chopinglar polvonlar. 17-marramiz davom etyapti, 17-marra. Ana polvonlar harakat qilamiz. Ana polvon. Choping. Ana polvonlar. Kelgandan keyin takan almashtiramiz, solimni ko'taramiz polvonlar. Ot almashtirib tayyorgarlik ko'raverasizlar. 18-marra raketa bo'lib ko'tariladi. Usmonjon tadbirkorning do'stlari Abdurauf domladan bir toyda puli kelgan. Ustiga qo'yishga tayyorlanaver Abdurauf. 90-yillar kelmayapti bu yerga. Borma 90-yillar, Kashshafning 90-yillari. Rustam hoji keling. Ana polvonlar harakat qilamiz. Qishloq otlariga Kashshaf qishlog'ida mana 5 ta otga solim berilgan. Uzun bilan Rustam hoji akamizga ham Bolalar maktabgacha va maktab ta'lim bo'limidan Rustam aka Toshboyev Chortaqa, sizga solim ajratilgan Rustam aka. Sherg'anglidan Rustam aka Toshboyev. Ana polvonlar harakat qilamiz. Kelgandan keyin takan almashtiramiz. 17-marra chopilyapti. Kelgandan keyin takan almashtirib solimlarni ko'taramiz. Polvon tayyorgarlik ko'raverasiz. Qani polvonlar harakat qilinglar. Bugun Bag'rikeng G'allag'al tumanida do'stlar, mana Kashshob qishlog'ida o'ngin o'sgan piri badavlat oila sohibi Alloh rahmat qilsin Hamid bobom farzandlari bugun to'y qilyapti. Zohid akam bosh, Davronjonlari bosh, bugun Usmonjon ukalari niyat qilgan to'y davom etyapti. Qani keldi maydon markazidan. Tushgandan keyin chopmaymiz. Tushgandan keyin taka almashadi. Qani, qani, qani polvon. Qani borish sarka gilam, qaytish yuqori gilam. Qani polvon mahkam bo'ling. Bo'ldi, takan almashtiramiz polvonlar. Aziz polvonni kutdi mana. Azizbek polvon. Zardiroq buloq. Akang yo'lni bersin. Chop polvon, chop, chop. Borish gilam 200 ming so'm, qaytish toy. Faqat toyimiz pulda polvonlar, janjal qilmaysiz. Mana to'liq toyda katta puli bor konvertimizda. Abdurobjon ukamizning solimi, sinfdosh. Abdurobjonning solimi. Ketmonchilar Rahim Qassob akamizning bo'ykasi bilan Erkin polvon pastki marramga tashladi. Sarki 200 ming so'mga Erkin polvon. Sarki 200 ming so'mga. Ketmonchilar Rahim akamizning Rahim Qassobning boyka nomzodlari bilan Erkin polvon omadlarni bersin. Qani gilam 200 bolash qaytish toy. Bir toydek to'liq puliga chopasiz polvonlar Abdurov ukamizning solimiga. Abdurov ukamizning konvertdagi bir toylik puliga chopasiz polvon. Qani toy polvonlar, konvertdagi toy. 5 million atrofidagi pul. Qani choping. Ana polvonlar chopamiz. Abdurobjon, do'stliklaring abadiy bo'lsin. Yaxshilik kunlarida qaytasin Usmonjon. Qadrdonlar omon bo'lsin. Sinfdoshlar eng yaqin beg'ubor yoshdan katta bo'lgan inson uchun eng yaqin bo'lgan sinfdosh hisoblanadi. Do'st ko'p, o'rtoq ko'p, qadrdoni ko'p, oshnasi ko'p, lekin sinfdosh boshqacha. Sinfdosh hech qachon manfaat o'ylamaydi. Mansab degan, amal degan narsa yo'q. Sinfdoshlar omon bo'lsin. Qara kelyapti toy. Toy qani mahkam konvertdagi Abdurab to'yi. Abdurab domlamizning qani oyligi. Ha bu avansi. Qani yosh avlodga ta'lim tarbiya berayotgan Usmonjonning qadrdon do'stlaridan Abdurab akamizning, Abdurab domlaning aziz do'stlar solimiga konvertda endi o'qituvchi odam bozorga borolmabdi, konvert olib kelaverdi toyni pulini. Avans yarim oyligi, qani shopping polvonlar. Shopping. Hali yana toylarimiz bor, polvonlar chopinglar. Qani shiddat bilan maydon markazida qani mahkam bo'ling polvon. Qani mahkam polvonga qulay solim. Konvertdagi toy qani mahkam. Qani mahkam, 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 mahkam polvon oxirigacha. Erkin polvon qani mahkam, erkin mahkam bo'lsa oxirigacha erkin. Aman bo'lsin Rahim akamizni, Rahim Qassobning bo'ykasi bilan Erkin polvon. Aman bo'lsin. Mana birinchi toyimiz Abdurobjonni toyiga tashladi. Toy o'zing olib kel. Beradi, beryapti berdi. Aman bo'lsin, tabriklaymiz. Rahim Qassob akamizning bo'yka nomzodlari bilan Erkin polvon. Jamol domlamiz o'g'li, Jamol akamiz o'g'li, Erkin polvon. Aman bo'lsin. Sog' bo'lsinlar. Qani navbatdagi 19-marra. Gilam 200 borasiz, gilam 200 qaytasiz. Paymatda vakil polvon aziz do'stlar, mashhur polvonlarimiz. Chayanidan aziz do'stlar Vakil polvon, mashhur polvonlarimizdan. Aman bo'lsin. Paymatdan Eshbulat hoji bobomizning, Shayx bobomizning aziz do'stlar nevaralari Hojibekjonni Drakon nomlari bilan. Aziz do'stlar Vakil polvon. Paymatdan Eshbulat Shayx bobomizning nabirasi Hojibekjonning Drakon nomlari bilan tashladi aziz do'stlar. Vakil polvon. Mashhur polvonlarimizdan Vakil polvon yuqori marramizga Erkin polvon tashladi aziz do'stlar. Erkin polvon. Ketmonchilar Rahim Qassobning Boyka nomlari bilan. Ana navbatdagi 19-marra gilam 200 borasiz, gilam 200 qaytasiz. Usmonjon Asadov ko'pkarisi. Ana Usmonjon ko'pkarisi davom etadi polvonlar. Choping. Choping, o'ynab kulib, xursandchilik bilan choping polvonlar. Choping. Otbozlarni chaqiramiz. Kelib solimlarni izlab keting. Sahob polvon, Hamid polvon, Jabbor polvon, Abdurauf domilla lezbiyasida Zohid polvon, Zohid Uazik. Abdurauf gilamdab keting kelib. Sahob polvon, Sahobjon Eshimton so'rayibdi, bir bayingizni ochib berasiz ekan, keng. Ana polvonlar harakat qilamiz. Gilam 200 borish, gilam 200 qaytish ko'pkarimizning 19-marrasi davom etadi, 19-marra. Ana polvonlar mahkam bo'lasizlar. Deding do'stim qiyomatli do'st, baxtimga sen omon bo'lgin ey yaqin do'st, qiyomatli do'st. Abdusamad hoji bobomizdan solim keldi. Hoji bobolarimiz omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Qara, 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 keldi yuqori marramizga, qani mahkam polvon. Omon bo'lsin. Dadalari Farhod polvonning Boytumor nomlari bilan tashladi. Gilam 200, gilam 200lik marramiz 19-marramizga dadalari Farhod polvonning Boytumor nomlari bilan Rustam polvon. Ruslanning akasi bo'ladi Rustam. Omon bo'lsin. Nuqul polvon tug'dirganda Farhod polvon. Ilohim omon bo'lsin polvon o'zi sog' salomat bo'lsin. Ruslan jonni ham ishlarini Alloh mushkullarini Allohim oson qilsin. Amin. Omon bo'lsin aziz do'stlar, mana Alloh rahmatiga olsin. Hamid bobomizni mana do'stlari keldi. Abdusamad hoji bobomiz bosh bu do'stlarining salomi keldi. Ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Farzandlarga, nabiralarga bosh qo'sh bo'ling. Otamni do'stlari otamday aziz deydi. Ilohim mana Abdusamad hoji bobo, ilohim do'stlari hammasi sog' salomat bo'lsin, to'ylari yaxshi kunlarga bosh bo'ling. Amin. Allohu akbar. 400 ming solim berdi. Hamid bobom do'stlari nomidan. Husniddin polvon aziz do'stlar. Salohiddin polvon. Salohiddin polvon aziz do'stlar. 5 marra, 3 marra mana tartibga qarab davom ettiramiz. Maqsadimiz to'yda ozgina bo'lsa ham kengaytirish. Otlar kishnar odirda, zotlar to'la chodirda. Otlar kishnar odirda, zotlar to'la chodirda. Chavanni eng zo'r. Keldi. Keldi, keldi, qani qani mahkam, mahkam, mahkam. Bo'ldi, chopmanglar, chopmanglar, takan almashtiringlar. Yosh polvonlar solimini o'tkazib yuboraylik. Bo'ynulloh takasi. Ha, yuqoriga urdi. Sarga 200 ming so'm berasiz Bekoboddan. Yengil polvonlar jilovni ushlamay chopasiz, imkon qadar marraga kerakdan jilov ushlamay ko'rmaydi, jilov ushlaganingizda. Mikrofonda nomi chiqmagan polvonlar. Mikrofonda nomi chiqmagan polvonlar, mayli yoshi katta bo'lsa ham. Yoshi katta polvon bo'lsa ham, bo'lsa polvonlar bo'lsa, mikrofonda nomi chiqmagan polvonlar chopadi faqat. Kattalar aralashmanglar. 5 marra 100 ming borish, 100 ming qaytish. Nari takani olib kelib qo'yinglar, yigitlar. Abrorjon, takani olib keltirib qo'ying. 100 ming borish, 100 ming qaytish. Marraga kelayotganda qo'yaverasizlar. Yoshlar chopadi, faqat yosh polvonlar, mayli bo'lsa, polvonlar ham bo'lsa mayli. Aziz do'stlar, 20-marramni pastki marrasiga yana Hasan polvon kelyapti palon bilan. Hasan polvon. Hasan polvon. Toshkentdan Akbar akamizning Himolay nomlari bilan pastki marramizga 200 ming so'mga yana Hasan polvon tashladi, omadini bersin. Toshkentdan Akbar akamizning Himolay nomlari bilan yana 200 ming so'mga Hasan polvon. Ana 5 marra yoshlar marrasi bo'ladi. Kattalar ana keldi. Faqat yosh polvonning nomi chiqmagan dedik. Nomi chiqmagan polvon. Obid polvon shogirdi bilan birga keldi. Qarabtoldan Shahzod polvon, Forish Qarabtol Shahzod polvon. Ilhom akamiz o'g'li Shahzod polvon Qarabtol qap. Kimdi? Xo'jaxon Eshonbobomizni to'g'ri qashqa nomzodlari bilan. Chuvulloqdan aziz do'stlar, omon bo'lsin. Xo'jaxon Eshonbobomizning qora qashqa, to'g'ri qashqa nomzodlari bilan Qarabtollik polvoni. Ana 100 ming borish, 100 ming qaytish ko'pkarimiz davom etadi. Alijon polvon o'g'li Fardin polvon aziz do'stlar pastki marramizga. Anvar polvonning nabirasi, omon bo'lsin. Saroydan Rasul akamiz otlar pastki marramizga. Saroydan Rasul akamiz otlar men 100 mingga tashladim. Hali 100 ming borish, 100 ming qaytish. Yoshlar marrasi, faqat yoshlar. Katta polvonlar aralashmanglar. Namab turinglar, olib solimlarimiz ko'p, kattalar solimi. Faqat yoshlar chopadi. Qo'shni bos. Uzkids.net taqdim etadi. Abu Bakr ukamizdan ham aziz do'stlar 200 ming so'm keldi. Bitta kasallik puli keldi. Omon bo'lsin. Qani chopinglar polvonlar. Qani qani yoshlar marrasini aziz do'stlar ikkinchi marrasi chopilyapti. Qani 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 yoshlar harakat qilinglar. Harakat qilaversin. 100 ming 100 mingdan yana bir borib kelaverasizlar polvonlar. 100 ming 100 mingdan faqat yoshlar, nomi chiqmagan polvonlar chopadi. Katta polvonlar ozgina tilab turasiz. Hozir yana Xudo xolasa 2 solimdan keyin katta solimlarni ham boshlayveramiz. Alloh obuzdan Dilshod polvon aziz do'stlar, Dilshod polvon. Saroydan Eshon bomzodlari bilan. Eshon bomizning burog'i bilan, saroydan Eshon bomizning Eshon bomizning buroq nomzodlari bilan tashladi aziz do'stlar. Qani chopinglar polvonlar. Ana choping, 100 ming borish, 100 ming qaytish, qani mahkam. Bobur, Bobur Shoh. Qani mahkam. Ana yoshlar marrasi davom etyapti, yoshlar marrasi. Alloh Kashshob, Asadov, Usmonjon, ana akalari bosh bo'lib, Zohidjon, Davronjonlar bosh bo'lib, bugun aziz do'stlar niyat qilgan to'y. Harakat qilamiz, turaversin shunda qo'shib. Yoshlar ko'pkarisining oxirgisi, bundan keyin katta solimlarga takan almashtiramiz. Ana qani mahkam. Ana mahkam. Ana polvonlar mahkam bo'linglar. Yakka kelyapti polvonimiz. Ana mahkam bo'ling. Shundan keyin takalmashadi. Bo'ldi, takalmashadi. Chopmang polvon. Chopmang polvon. Chopmang. Taka almashgandan keyin xo'p, xo'p, xo'p. Hozir aziz do'stlar, takani almashtiringlar. Qo'shsaroydan Zakir Qassobning Butsival nomlari bilan omon bo'lsin. Katmanchidan Rustam Qassob nabiralaridan Isomiddin polvon, Isomiddin polvon. 0,5 million borish, 0,5 million qaytish. Qani 21-marra. Yuqori marramizga do'stlar, yoshlarimizni yuqorisiga. Kamol polvonning o'g'li do'stlar. Botir polvon omon bo'lsin. Kamol hoji akam do'stimizning omon bo'lsin. Borish qarabsol Mamadiyor bobomizning o'g'li Kamoljonning Gerkules nomzodlari bilan Kamoljon ukamizning Gerkulesi bilan tashadi, omon bo'lsin. 90-yigitlar sinfdoshlari solimi. Mana 3-chisi hali 4-chisi ham bor do'stlar. Arqamaga ketin solib qo'yapti. Omon bo'lsin 90lar. 90lar deyaptilar, bo'lmayapti. Omon bo'lsin 90lar yigitlar, sog' bo'lsinlar. Ana keldi mana. 0,5 million so'm. Ana hali bor yana solimlar, 90lar solimlari bundan keyin ham. Qani mahkam, 0,5 million so'm. 500 ming so'm. Yana do'stlar, mehmon polvonimiz Toshkent, Toshkent azza Krasnogorsk Almat polvon. Almat polvon, Toshkent polvoni. Omon bo'lsin. Begavotdan Siroj quruvchining o'g'li Muhammadjonning Sibiryak nomzodlari bilan Shahob polvon mashhur polvonlarimizdan Shahob polvon omon bo'lsin, shu yurtni orini himoya qilib yurgan bir necha yil. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Shahob polvon. 0,5 million so'mga ot aytmadi. Omon bo'lsin Abdulaziz akamizning Kashshobda oti, Abdulaziz akamizning yadro nomzodlari ekan. Navbatdagi 22-marra. Gilam 200 borasiz, gilam 200 qaytasiz polvonlar. Ko'plarimiz davom etyapti. 22-marra. Hech narsa qilmaydi. Bekorga polvon bo'larmi? Ilovni qo'y dedim, qo'yib yuborish kerak edi. Oson emas polvonlik. Ana polvonlar, yana bir bor borib kelamiz. 100 ming borish, 100 ming qaytish yoshlar ko'pkarisining oxirgisi. Borasiz 100 ming qaytish, 100 ming polvonlar, harakat qilamiz. Obid, sen qarri polvonsan sen. Shogirdingga ber Obid, shogirdingga. Veteran polvonlarni ham tashlasa bo'lar ekan. Anvar polvon, g'ayrat qiling. Yoshlarning 4-marrasining yuqorisiga. Jasur polvon, Qashqabuloq, Sholmon akamizning o'g'illari Jasur polvon, Qashqabuloq, Sholmon akamizning o'g'illari. Alloh Oqtoshdan Mavlon hoji bobomizning raketa nomli otlari bilan Mavlon hoji akamizning raketasi bilan tashladi. Jasur polvon. Raketa polvon, raketada raketa bo'lib keldi o'z polvonimiz. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Jasur polvon. 100 ming borish, 100 ming qaytish. Keyin katta solimlarga o'tamiz polvonlar. Ana polvonlar, qani mahkam bo'lamiz. Ana polvonlar, yoshlar ko'pkarisining oxirgisi, katta solimlarga o'tamiz bundan keyin. Omon bo'lsin. Hamma solimlarimiz ustida 200 ming so'mdan puli bor. Ana polvon mahkam bo'ling. 22 marramiz yuqorisiga maydon markazidan shiddat bilan kelyapti polvonlarimiz. Qani mahkam. Ana mahkam, mahkam polvon oxirigacha. Ana mahkam bo'ling. Ana gilam 200 ming so'm. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin polvonlarimiz. Yana Otabek polvon. Otabek polvon, Ilohim Ruslan polvonni yo'lini bersin. Farhod polvon o'g'li Yaxshilikboy nevarasi Otabek polvon, Farhod polvonning kenja o'g'li. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Omon bo'lsin G'ayrat fermeri Dengiz nomlari bilan Zarbdor G'ayrat akamizni Dengizi bilan tashladi Otabek polvon. Farhod polvon o'g'li aziz do'stlar kenja o'g'illaridan. Ana bak 23 marramiz davom etadi, 23 marra. Gilam 200 mingdan borasiz, Sarki 200 mingdan qaytasiz, 23 marramiz davom etyapti polvonlar, harakat qilinglar. Gilam 200, gilam 200 dan chopildi 22 marralarimiz, yuqori marramizga Otabek polvon, mana pastki marramiz polvoni kelyapti. Pastki marramiz polvoni kelyapti. G'allolon, Gulshanbar Shohruh polvon. Jarbuloq Shohruh polvon. Axun boboy Asl aka Begmasovning otlari bilan Istiqlol nomli Asl akamiz Istiqloli bilan tashladi aziz Axun boboy. Omon bo'lsin. Muhammad polvonning shogirdlari omon bo'lsin. Muhammad polvon yordam beribdi. Qara. Og'iri shu og'ir. Qara keldi aziz do'stlar. 24 marrani qo'yamiz, oxirgidan oldingi marra bo'ladi bu polvonlar. Og'abek polvon. Sarki 200 ming so'mga yuqori marramizga Og'abek polvon ham 5 marta kelish omadini bersin. Og'abek jiyan, Kashshobni jiyani. O'g'il tog'asiga o'xshaydi deydi. Omon bo'lsin jiyan polvon. Ot kimniki? Aman bo'lsin, Forish. Amadiyor Orol bobomizni aziz do'stlar, Kamoljon senikimi? Uchtepadan Bahrom. Uchtepadan Bahrom akamiz otlari ekan, omon bo'lsin. Bahrom polvon otlari bilan aziz Og'abek polvon. Azart. Bahrom aka Bahrom polvonning azarti bilan Og'abek polvon yuqori marramizga tashladi. Oxirgidan oldingi marra yana 92-yigitlar solma. Yarim million bo'lasiz, yarim million qaytasiz. Qani polvon mahkam bo'lasizlar, oxirgidan oldingi marra 24. 5 ta yoshlarniki bilan 30 marra bo'lyapti. Pastki marramizga yana Hasan polvon aziz do'stlar. Yana Hasan polvon keldi aziz do'stlar. Gilam 200 ming so'mga Hasan polvon. Omadini bersin Hasan polvon. Ana Saydan Anvar aka Latipovning Anvar akamiz otlari bilan. Aman bo'lsin. Ana Saydan Anvar akamizning tumor nomli otlari bilan. Aman bo'lsin, sog' bo'lsin. Shukurjon do'stimiz, federatsiya raisi 100 ming so'm beryaptilar. Ana polvonlar oxirgidan oldingi marra. Yarim million borasiz, yarim million qaytasiz. Qadrdon do'stlarniki. Abdurov yaxshi o'tiribsizlarmi? Sinfdoshlarni hammasi meni oldimga olib keling mana aka, shatot oldiga. Ana Murod polvon, Kashshatov polvonida, qani Murod polvon, qani mahkam bo'lasan. Yarim million borish, yarim million qaytib. Murod polvonda ketdi aka shiddat bilan. Ana Murod polvon oxirigacha mahkam bu. Chuvulloqda Safar Zemlemerdan 200 ming so'm, ustozi Asqar akadan 200 ming so'm solim keldi. Solim berganlar omadini bersin. E'lonimiz bor, e'lon. O'mirbay hoji taklif qilamiz. O'mirbay aka, eshitdingizmi? Omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. To'y qilganlar niyatlariga yetsin. 90-yigitlarda aziz do'stlar, sinfdoshlarni solma qo'yilyapti. Yarim million borish, yarim million qaytish. Bo'ldi, muzika chiroyli muzika tayyorlab tur sinfdoshlarga. Qani. Qani qani mahkam, mahkam yarim million so'm oxirgi oldingi marra. Ana polvon mahkam bu. Ana mahkam bo'ling. Ana chiroyli qo'shlardan sinfdoshlarga tayyorlab turasiz. Qani keldi. Qani sinfdoshlarning yana bir solimi yarim million borish, yarim million qaytish mahkam. Mahkam, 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 mahkam polvon oxirigacha omadingizni bersin. Doston polvon, omon bo'lsin Doston polvon. Oxirida e'lon qilamiz aziz do'stlar, oxirida. Qani borasiz sarka, qaytish to'y, yana sarka, gilam. Yarim millionmi? Yarim million bo'lyapti aziz do'stlar. Kashshatni polvonlar kelsa yana qo'shaman. Doston polvon keldi aziz do'stlar. Yarim million so'mga. Chayonidan Abdurazzaq Abjabborning Karabil nomli otlari bilan Doston polvon yuqori marraga yarim million so'mga keldi Abdurazzaq otlari bilan. Qani, chiroyli qo'shiqlardan qo'ying. Yarim million bo'ldi yana sinfdoshlardan do'stlar, toyni usti bir toy, bir sarika, bir gilam, yarim million bo'ldi. Hasan polvon yozdi. Murod polvon do'stlar, omon bo'lsin. Maydon egalaridan do'stlar Murod polvon. Murod polvon. Jizzax sarayli Bahrom qassobning Rembo nomli otlari bilan Jizzax sarayli Bahrom qassob akamizning Rembosi bilan Murod polvon pastki marramizga yarim million so'mga tashladi. Oxir. Sarka hozir. Sarka 200 borish, qaytish, toy, sarka gilam 500 bo'ldi. Qorachadan Jasur jiyanlardan 200, toyni usti 700 bo'ldi aziz do'stlar. Toyni usti 700 bo'ldi. Qorachadan Jasur jiyanlardan 200 qo'shildi. Ana. Qani chiroyli qo'shib qo'y, qo'shib qo'y. Qani, qani ko'tarildi. To'y oxir. Ana muzikani ham qo'yib. Qani, qani. 26-kuni 3 kundan keyin mana shu maydonda Kashshap qishlog'idagi buyuk polvon 4 tog' orasidan edigan Boyqul polvonnikiga ko'pkariga keldi oxir. Qani mahkam, mahkam, mahkam oxir. Oxir! Mana mahkam, mahkam, mahkam! Omon bo'lsin. Azizbek polvon, aziz do'stlar, Zafar Oqbuloq. Yaxshilik polvon nevarada Ruslan polvon ukasi. Farhod polvon o'g'li Azizbek polvon bugungi to'yimizning qahramoni. Bir toy, bir sarka, bir gilam. 900 ming pulga tashladi, omon bo'lsin, sog' bo'lsin, 900 ming bo'ldi, tugatib qo'ydik. Toshkent Bekoboddan Siroj aka qurishining yangi Berlin nomlari bilan omon bo'lsin. Toshkent. Toshkentdan aziz do'stlar, Bekoboddan Siroj aka qurishining aziz do'stlar, yangi Berlin nomlari bilan Azizbek polvon bugungi to'yimizning qahramoni bo'ldi. Pastki marramizga omon bo'lsin. G'allala Gulchambar Jalbuloqdan Shohrux polvon pastki marramizga, oxirgi pastiga. G'allala Sarbozordan Shohrux aka Nazarovning barakasida Shohrux akamiz otlarimiz Shohrux polvon oxirgi pastga tashladi. Ana duo qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Va la uqbati lil muttaqin va la xayri xalqi Muhammad va alihi va ashabihi ajmain. To'y qilganlar niyatiga yetsin. Barcha qadrlonlar omon bo'lsin, otbozlarimizni ham, polvonlarimizni ham omadini bersin. Shu yerda, shu yurtda to'ylar bardavom bo'lsin. Bugun to'y qilgan ukamizga, mana shu ukalarimizga hammasiga rahmat, sinfdoshlarga ham rahmat. Ilohim, quvonchli kunlarda birga bo'laylik. Sallallohu taolo xayri xalqi Muhammad va alihi va ashabihi ajmain. Rahmatiga ya arhamar rohimin. Xush kelibsizlar. Omon bo'linglar.